Akalar, navbatdagi Damasimiz tayyor bo'ldi. Bunga полный li salon qilib berdik. Salonimiz o'ta приятный bo'lib qolgan, сочный bo'lib, xudo xohlasa, odam chiqqani hijolat. Salonni ko'rishinglar mumkin. Mana, o'ta go'zal chiqqan salonimiz. Чехол larimiz ham чёткий holatda tayyor bo'ldi. Боковой поддержка larigacha qo'yib, Malibu ballarigacha qilib, xudo xohlasa, go'zal holatda bitkizdik. Polilarni ham mana rangiga moslab, faragacha chiqqan, shakllari birga bir. O'ng tomon обшивка qismlarini ham ko'rishinglar mumkin. Juda go'zal holatda tayyor bo'lgan. Torpeda чехол larimiz, rollarni перетяжка lari, xudo xohlasa, tiniq bo'ldi. O'rta qismlarini ham ko'rishinglar mumkin. Hamma yo'g'i birga bir. Hech qanaqa katta kichik joylari yo'q. O'zini shaklida chiqqan, yonlarini ham yopib qo'yib berganmiz. Orqa qismlarini ham ko'rishinglar mumkin. Mana, один к одному. Xudo xohlasa, mana go'zal holatda bitdi. Akalar, biz uchun sifat birinchi o'rinda. Потолок ni ham mana ko'rishinglar mumkin. Козырёк, стойка, oldi стойка largacha tushirib qo'yib berganmiz. Tiniq holatda bitdi. Akalar, buni har xil расцветка si bor. Bemalol tortinmay murojaat qila olasizlar. Ishinglarni shunaqa go'zal holatda 1 yil garantiyalari bilan qilib beramiz. Xizmatlar bo'lsa, bemalol Asl Avto Dizaynga murojaat qila olasizlar. Bizni manzil Andijon viloyati, Buloqboshi tumani, Xalq banki yonida. E'tiborlar uchun rahmat.